Assalamu alaykum, hörmətli qarindaşlar. Yana sizlər bilan yüz görüşdük. Bugün sizlərə ötkenki vədimiz boyunca bu bir yürüyüş leksiyamızınki 4-cü qism bolğan feminizm haqqa toxtalımız. Feminizm bu ingiliscə atalğı. Bunun xitayçısını bazı Uyg'urlar uni Uyg'ur tiliga kirgizib, uni xitoychasi bo'yicha ayollar huquqini qo'g'dash yoki ayollar huquqi masligi degandek tarjima qilgan. Bu xitoychani so'zma-so'z tarjima qilish bu. Men uni qabul qilmaganligim uchun xuddi boshqa nurg'un o'lak xitoychadan tarjima qilingan Uyg'urcha atalg'ularga o'xshash buni shunday qabul qilmadim. Faqat feminizm desak yetadi. Feminizm shu inglizcha shu feminizmninki özünü köstü. Şuna bununla ben artıqça ben Xitayçısına ilişimden hacet yok. Şunda düşünüp kalsanlar. Bunundaki məmmanlarını şu feminizm dep ilişqa dəvət qılıman. Xoş, aldı bilen ben bu feminizmni tanıştırış ilgiri 2006-yılı Amerikadaki cinsi zoravallık ve basqınçılık qurbanlarına bolupmu aqtallik bolmagan qurbanlarga yardım berishni ko'zlab qilingan bir harakat tanıştırıp ötümen. Bu harakat köpünçanlığa ayan buluş gerek, biliniş gerek. Bu men muhem, Me Too hareketi. Bu hareket 2006 başlandı, 2017'de yeni bir baldaqa götürüldü. Yani 2017'de Amerika'da Hollywood'daki meşhur kino şahi, kinoçuluk sahasındaki en meşhur muğallarının birisi bolğan Harvey Weinstein'ninki uzun yıllardan beri Amerika'daki kinoçuluk sahasındaki 87'den artıq ayalga cinsi zoravallık qilganlığı ve ularga hatta cinsi tacavuzçılık ve basqınçılık qilganlığına ait bomba xarakterlik haber Amerika'daki türlük medialda aşkarlandı. Undan ilgiri Harvey Weinstein Hollywood'daki her qanday bir artistninki, bulapmı ayal artistlarninki takdirinin qanday bo'ldiganligini belgileydigan nəhayət bir en açqışlıq bir şəxs deb qaraladı. O özününki mana muşu alaydı imtiyazdan paylanıp nurgun ayallarga cinsi tacavuzçılık ep bardı. Onu intihar sistemlik, hatta ulanı ağzını açılmaz qılıp qoqtup, ulanı nəhayət ağır haqaretler bilen ular besim qilish arqılıq bu cinayetlerini yoşurup qalmaqçı boludu. Ama ahirisi dastlabda bir ayol o'ttirg'i chiqadi, andan keyin bir necha ayol o'ttirg'i chiqadi, eng og'ir 87 o'ttirg'i chiqib, uninki qilmish etmishlarini, rezilliklerini Amerikadagi dаңliq medialarga oshkorlaydi. Endi hozir Harvey Weinstein'ninki bu soti davomlashyapti. Ilgari Hollywoodni titratgan bu nochi hozir chashqanga o'xshash, hatto tuzukni mang'anmay, sotda boshqalar uni ikki qo'ltiqidan yulab turibdi. Demek bunun ahvali bu. 2017'den keyin, yani Harvey Weinstein'dan ibaret bu cinsi cihetdeki bu ovuchininki rezillikleri aşkarlangandan keyin nurg'unlagan ayollar shuningga o'xshaydigan imtiyozliq şəxslərninki cinsi setçilikleri, tacavuzçılıkları ve basqınçılıklarını arqadan ictimai medialar arqalıq aşkarlaşqa başlaydı. Şunun bilan bu Me Too, yani men muhem bu hareketi yeni bir dolqunga ko'tarildi. Şunu qistirib o'tish kerakki, şu Me Too hareketi yuqori dolqunga ko'tarilayotgan vaqtning o'zi shunun bilan bir vaqtda ijtimoiy media sahnalarininki, munbarlarininki nəhayət canlanıyatqan vaxtı. Bu xəbərlər, bu setçiliklər ve bu cinayet uçurları Twitter'da, Facebook'da ve başqalarda zor dərəcədə başqalarının diqqətini qozğaydı. Bu hem biz dəvatqan bugünkü feminizmninki yeni bir pəllik kötürülüşüge türtki boludu. Elbette Uygurlarının bir kısmı 2018'den tatip
Yani bu vaqtda bizningki Sharqi Turkistonda Xitoylarning Uyg'urlarga olib berayotgan irqiy qirg'inchiligi oshkorlangandan keyin bu Memmahem hareketi bizningki so'zliklarimizga va bizningki tordagi kompaniyalarimizning so'zliklariga kirdi. Bo'lapmi Twitterda nurg'unlagan Uyg'ur qarindoshlar lagerlarda jinsiy parakandachilikka, tajovuzchilikka, xo'rlashga ve baskınçılıkka uçrayotgan sanoqsiz Uyg'ur ayollarininki haq-huquqlarini qo'g'dash uchun shuning bilan bir vaqtda lagerga qamalmagan, ammo lagerga qamalishdan iborat bu qo'rqinch ostida Xitoylarga tegishga majburlanayotgan sanoqsiz Uyg'ur qizlarga hissdoshlik bildirish va ularning masalasini dunyoviy haq-huquqlarni qo'g'dash kun tartibiga ekilish uchun nurg'un Uyg'urlar bu hashtagni qo'llanadi. Yani Memmahem MeToo hashtagini qo'llanadi. Ammo nəhayət içinishqi və adamni g'azablantirdigani shuki, bu kompaniyalarda, ya'ni mush MeToo Memmahem kompaniyasidan ilhamlangan və canlangan nurg'unlagan feministik tashkilotlar Uyg'ur ayollarining haq-huquqininki dafsan qilinishi qarta ta hozirgacha sukut tuturdi. Shuning uchun gerçi men degan feminizm to'g'ri so'zlayotgan bo'lsam, ammo feministik tashkilotlarga hech ishonmayman, ham ularga nisbatan nihoyat bir qattiq noroziligim bor. Bu mening shaxsiy qarashim. Xo'sh. Hamda feminizmninki bu yerda bir tabirini ko'rib o'tish kerak. Feminizm jinslar o'rtasidagi ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy barobarlikni targ'ib qiladigan ideya, harakat va kompaniyalardir. Ko'rsatdi. Gerçi bu harakat dastlabida g'arbda boshlangan bo'lsa-mu, hozir dunyoning hamma yeriga degdek tarqaldi. Hatta musulmon ellarga mu tarqaldi. Buni biz Turkiyadan ko'ra olamiz. Mening bugungi leksiyamda Turkiya meningki ko'rish nuqtam bo'lmaganlik uchun men Turkiya to'g'risida to'xtalmayman. Faqatla hozirgi g'arb, jumladan Amerika va bir qism g'arbiy Yevropa davlatlari bilan deki feminizm harakatlari haqida to'xtalaman. Bu haqda feminizm hareketinin Türkisdə ayollarning haq-huquqlarini və qiziqishlarini, g'oyalarini və başqalarını qo'g'daydigan nurg'unlagan xalqarалық, rayonlik, davlatlik və yerlik tashkilotlar aqaqidan qurildi. Bu harakat shunun bilan bir vaqtda ayollarninki haq-huquqlarininki dunyoviy bir miqyosda qaralishi, buningga oid qonunlarning ma'qullanishi va ayollarninki huquqininki qonun tarafidan qo'g'dilishini barliqqa keltirdi. Bu İnsaniyat tarixidagi bo'lapmi bizning yaqinqi 100 yildan ortiqroq tariximizdagi ayollar huquqininki eng tez suratda va eng bir qonun tarafidan qo'g'dalgan bir shaklda taraqqiy qilgan bir davrni ko'rdi deyishga bo'ladi. Buni biz feminizmninki taraqqiyot bosqichlarini ko'rib o'tishdan ilgari biz feminizmninki den ibaret muşu ideya oturup koyulaştan ilgiri nimelerinin bo'lganligiga asra qarab baqalı. Bunu da biz bek ilgiri tarixning bek ishkillarga kirib ketmaymiz, chunki vaqtimiz uningga yer bermaydi. Uning ustiga feminizm to'g'risida kitoblar necha ming kitoblar bor dunyoda. Shuni uning har qanday o'qisanglar bu jihatda sizlarga nihoyat yetarlik bilimlarni beradi. Shuni men bu yerdan to'xtalmayman. Faqat deb qo'yishim kerak bo'lgani qisqacha monolar. Çaki 19. asırning oxirigacha ayollarning Yevropa ve Amerikada mulk huquqi yo'q edi. Ular ommaviy hayotga va siyosiy faoliyatlarga erkin ve mustaqil qatnasholmaydi. Ya'ni ularning saylanish huquqi yo'q edi. Ular qonun jihatdan mavjud emas edi. Bu shuning bilan bir sanoat inqilobi boshlandi. Ba'zi ayollar ba'zi zavodlarda ishlashga boshladi. Buning bilan ularninki iqtisodiy jihatdagi ma'lum darajadagi mustaqilligi borliq keldi. Shuning bilan ular o'z ishlash jarayonida o'zlarininki haq-huquqlarini qo'g'dimisi bo'lmaydiganligini, siyosiy faoliyatlarga qatnashish va o'zining ovozini anglatish uchun saylash va saylanish huquqining bo'lmaydiganligini his qildi. Shuning bilan bir vaqtda ular o'zininki mustaqil bo'lish uchun, bo'lapmi bir inson sifati bilan o'zininki haq-huquqlaridan bahramand bo'lish uchun qonun jihatda mulk huquqininki bo'lmaydiganligini ko'rib yetdi. Chunki mulk huquqi deganimiz
Bu insanninki muş dünyadaki bir mühim bir kanuni bir subjekt, yani kanuni bir şahs bulaş sıfatı bilen özüge xas, özüge təbə bolğan buyumlar, pul pichak yoki mal mulk qatorliq ega bo'lish orqali mustaqil turmush yashay olish va o'zining arzu istaklarini amalga oshira olish imkoniyati ega qiladigan intayin muhim bir huquqdan iborat. Shuning bilan ular mushu huquqlarni qo'lga keltirish uchun tinmasdan nurg'unlagan mujodalalarni, faoliyatlarni, kampaniyalarni appadi. Bularninki nurg'unlagan ulug' liderlari barliqqa keldi. Bular o'zininki va o'zi bildigan ayollarninki, keyin o'zidagi davlatlik ayollarning anaqasi butun dunyodagi ayollarning o'rtaq haq huquqini qo'lga keltirish uchun nurg'unlagan badallarni to'ladi. Albatta bu oson emas, chunki ta shu vaqtgacha butkul jamiyat erlar tarafidan kontrol qilinib kelgan, oilada erlarning gap bo'lib kelgan. Shuning uchun ayollarninki bu necha ming yillik tadrijiy taraqqiyot jarayonida shakllangan bu erlar markazchiligidagi bu jamiyat qurilmasini o'zgartirishi uncha oson emas, osonga to'xtamagan. Bu bir xil inqilob xarakterlik. Gerçi astimansımı ama naiti mezmut. Hem inçayin özünün yoldan yanmay mağdığın bir cesaretlik bir türküm adamlarının ki mihnetini talep kılattı. Hem bu adamlar bunun için özününki kan terini töktüğü değişik oldu. Ben hem de kısaca feminizmninki töt baskışını körep ötümez, sözlep ötümen. Bu arkalık biz feminizmninki asası kızıkış noktaları, ulanınki, faaliyetninki, fokus temellerini körep ötümez. Bunun birinci baskıcı 19. əsrdən tatib 20. əsrinin başlarına doğru keladi. Bunun da ayollarning siyosiy huquqi, ya'ni saylam huquqini qo'lga keltirish asosli nishon bo'lgan. Ular bunga qarab qolmay, yana ma'rifdan erlar bilan o'xshash bahramon bo'lish, maosh ilish va o'zining maoshini ishlatish huquqi bo'lish, ham mol mulk huquqlarining bo'lishi qatorliqlarni talab qildi. Bu ko'proq ayollarningki moddiy jihatdagi ehtiyojlari qangandan keyin ularning ma'naviy jihatdagi ehtiyojlarining qinishiga yo'l ochishga ochqishliq bir qadam deyishga bo'ldi. Bilasizlar, Maslow'ninki 5 insonning 5 ehtiyoj nazariyasi qaragandimi, insonlarningki yemek ishmiki, mol mulki, turalg'isi qatorliqlar ish ochgandan keyin ular asta-asta o'zlarininki boshqa subjektiv g'oyalarni ishga oshirishga eng oxirida o'zini reallashtirish, o'zidagi butun potensialliklarni reallashtirish o'tidi deyiladi. Mushadim o'xshash. Buningdagi asosiy nuqta ayollar o'zining jamiyatdagi mustaqil odamiy bir haq huquqlarini qo'lga keltirishdi. Bu huquqlarning ko'p qismi moddiylik aloyidliklar ega. Moddiy jihatdagi mustaqillik amalga oshmay turib, qonuniy jihatdagi mustaqillik amalga oshmaydi. Qonun jihatdagi mustaqillik amalga oshmay turib, boshqa jihatdagi subyektiv, shaxsiy va boshqa jihatdagi istaklar amalga oshmaydi. Bu albatta bu bir mantiqiy bir taraqqiyot ega bir harakat deb qaraymiz bu jihatni buni. Ilgari siyosiy qonuniy hukmlarni ayollar qila olmaydi. Balki erlar ularning oila tavobatlari yoki ularning qonuniy vakillari qiladi. Oxirisi bu ayol huquqchilari turli faoliyatlarni, yig'ilishlarni, qarshi harakatlarni ilib berish orqali bularni rad qiladi. Bularning siyosiy mustaqilligi, iqtisodiy mustaqilligi ularning siyosiy mustaqil bo'lish qadamini tizildi. Bu birinci basqıçın asası alaylıkları. Hem de ikinci basqıç. Bu basqıçta asasen biz ayollarninki şu cinsi erkinligi ve bala tug'ish o'tirisidagi turli o'zgarishlarni ko'ramiz. Ayollar o'zining balani ilish yoki olmaslikda o'zininki qaror berish huquqining bog'liqini o'tirib qo'ydi. Shuning bilan bir vaqtda oilada ular o'zlarini qonun jihatdan oila zo'ravonligidan qo'g'dashni talab qiladi. Gerçi bu talab qilishga 70 yildan ortiqroq vaqtlar ketgan bo'lsa-mu, oila zo'ravonligi hali ham dunyodagi muhim bir temalarning birisi hali o'g'ini yo'q.
ilgari buningda erlar asosliq gunohni o'tkazib ayollarni urdigan, xo'rlaydigan, ularni jismoniy va ma'naviy jihatdan turli shaklda manipulyatsiya qiladigan ahvollar mavjudda. Hamda hozir ba'zida ayollarning erlarga qaratayotgan zo'ravonligi asta-asta ichilishga va bu jihat nurg'un sechiliklar oshkorlashga boshlanyotdi. Gapimizni yig'sak, mushaga kelsak, asosan ayollar o'zining oiladagi haq huquqlarini qo'g'dashga tushdi. Buning yana oiladagi mulk egdorchilik qilish bo'libmi, ajrashgandan keyingi mulk taqsimotidagi adolatsizlik qarashtirishmi intayin muhim o'rinda turdi. Shuning bilan biz ko'ramiz, ayollar ajrashgandan keyin o'zininki qonuniy haq huquqlari, mal mulk huquqlarining bo'lishini talab qildi. Bu orqali o'zining mustaqil yashash istikini amalga oshirib keldi. Biz bilamiz, dunyoda nurg'unlagan qimmatga to'xtagan nurg'unlagan ajrashishlar bor. Masalan, milliarderlarninki, işte Amazon'ninki boshlig'i Bezos'ninki ajrashgandan keyin ayoli qolgan necha 30 necha milliard qadami dollar pul qoldi. O ayol o pulning ko'p qismini xayr-saxovat ishlarga ishlatadi qatorliqlar. Bill Gates'ninki ajrashgandan keyingi ishlarda mushundaq nim bor. Demak, ayollar agar o'zining oilaninki iqtisodida qancha pul bo'lsa, shuni ma'lum miqdorda o'zi ilib ajrashgandan keyingi hayotini bartaraf qilishga tutindi. Bu ana shu vaqtdagi feminizm harakatlarininki bir samaralik natijalaridan biri. Ama bu jarayonda yana ayollarninki bu feminizm hareketideki ko'p xil omillarning borligiga ilgari sal qaralgan. Bu vaqtda bu ikkinchi bosqichda bu omillar diqqatga keldi. Buningda masalan ba'zi qartillik feministlar o'ttirg'i chiqib, pufraviy harakatdagi jinsiy ayrimchilikni va feminizm harakatidagi irqchilikni tanqidladi bular. Shuning bilan bu shuni ichib berdiki, bizga bu bosqichdagi feminizm asosan yana aqtalliklarning yuqori tabaqasidagi bir turkum ziyoli va aktivistlarningki qarashlari va faoliyatlariga markazlashganligini ko'rsatib berdi, ichib berdi bizga. Endi hozirgi feministlar bu irqchilikni va jinsiy ayrimchilikni asosda inkor qilishga tushdi. Bu jihatda ham o'zining ichiga aqtallik bo'lmagan boshqa irqdagi feministlarni asosda qo'shishga boshladi. Endi bu bosqichdagi yana bir bahislik nuqta bu harakatninki adoqi maqsadininki nima bo'lish. Feminizm zot nega boradi? Ayollarni jamiyatda ozod qildi, oilada ozod qildi. Endi oxirgi nishon nima? Bu bosqichda ikki xil qarashni deb o'tdi, ikki mashhur bir feminist ayollarninki. Buning birisi Ayol Ag'vat degan kitobninki avtori Germaine Greer degan bir ayolning bunday bir gapi bor. Agar ayollar ozod bo'lishni erlik rolini ilish deb tushunsa, biz bu ishda albatta o'zimizni yo'qotgan bo'lamiz. Ya'ni feminizmning adoqqa maqsadi ayollar erlarning rolini ilish emas. Ayollar ayollarning rolini oldi, erlar erlarning rolini oladi demakchi. Amma bu yerda er bilan ayolninki roli, bu yerda ikki rol emas, bir necha rollar bo'lganday qilamiz. Bu biz keyin so'zlaydigan dars bu jins ideologiyasida. Chunki hozir ikki jins bor deyishdan o'tib, hozir nurg'ulg'an sotsiologlar, siyosiyonlar va boshqalar nurg'ulg'an jinslarning borligini o'ttirib qo'yadi. U vaqtning o'zida bu Germaine Greer'ninki bu gapi hozirgi reallikka uyg'un kelmaydi. Ama aşırı reallik bo'yicha o'ylab boqayli, buni ya'ni bu yerda erlar va ayollar ikki jins bor desak, feminizmning adoqqa nuqtasi ayollar erlarning rolini oldigan emas. Agar shunda desak, o'chaq erlar nimaning rolini oladi degan savolni kelib chiqadi. Erlar ayollarning rolini olish kerakmi yoki erlar boshqa rolni olish kerakmi dedi. Bu oxirgi chiqmaydigan bir qiyosiy izlanish bo'ldi bu. Endi buningda yana birisi bununla karşı Irina Don degan yana bir radikal bir feminist bor. Bu mundaq deydi. Bir ayolning bir erga bo'lgan muhtojligi bir beliqning bir velosipedga bo'lgan muhtojligiga o'xshaydi. Nima demakchi? Ya'ni demakchiki,
ayollar erlarga muhtoj emas. Xuddi beliq velosipedga muhtoj bo'lmagan. Chunki beliq velosiped bilmaydi-ki. Beliq o'zining suyida uzaverdi. Bu ma'lum jihat ilib erlar bilan ayollarningki bir-biriga muhtoj emasligidan iborat mana shundaq yangi va radikal qarashni o'tirib qo'yish orqali erlar bilan ayollarningki an'anaviy o'zaro bir-biriga muhtoj bo'lganligidan iborat. Hem şu orqali oila qurib, oila bilan yashaydigan iborat bu amaliyotni uzil-kesil rad qiladi. Ayollarning yo'lida mangadi, erlarning yo'lida mangadi. Biz sizlarga ehtiyojlik emas, sizlarga bizga ehtiyojlik emas. Bu qiyos qayg'usiz bizningki an'anaviy qarashlarimizni qarta radikal tahlika olib keladigan bir xil qarash deb qarash. Ham bu qarashmi ba'zi tarafidan ashqul shaklda tanqid qilinadi. Üçüncü basqıç 1990 yıldan 2013-14 yıllargacha bo'lgan davrni ko'rsatdi. Buningda feminizm o'zini qayta sharhlashga boshlaydi. Buningda kesishchanlik hukmi feminizmning so'zliklari va o'ylanishga to'liq olib kirildi. Kesishchanlik deganimiz ayolningki kimligida nurg'unlagan o'zaro kesishadigan, ustimiz tushadigan omillar bo'ldi. Masalan, ayollarning irqi, ayollarning madaniyat kelib chiqishi, ayollarning ma'rifat tarbiyalanishi, ayollarning oila sharoiti, ayollarningki xizmatga erishish fursatlari va xizmatda o'zini taraqqiy qildirish yo'llari, ularningki cho'ng-cho'ng vazifalarda bo'lishi qatorliqlar. Buningda biz masalan xizmatni olib qolsak, bo'lapmi xizmatda ayollarningki rahbarlik o'rniga chiqish nuqtasiga kelsak, nurg'unlagan biz alaqa cheklimlarning borligini ko'ra olamiz. Nurg'unlagan hukumatlarningki kabinetlari qarsak, ko'pincha erlarning egalligini ko'ramiz. Qatorliqlar bu ayollarning o'xshash ishni qilib turib, shundan bilan bir vaqtda ayollarning o'xshash ishga erlar qilgan o'xshash ishiga o'xshash maoshni ololmayotganligini ko'ra olamiz qatorliqlar. Shunga erlar bilan ayollarningki garchi qonun oldida barobarligi g'arb davlatlar asosida ish bo'lgan bo'lsa-mu, ama onun əməliləşi üçün yəni nurg'un yillar ketadi deb qarashga bo'ladi. Hamda bu davrning ya bu bosqichning yana bir alohidaligi bizni sal hayron qoldirdi. Ya'ni bu vaqtda ikkinchi bosqichda feministlar pornografiya, ya'ni shahvoniylik, fohishlik va yalang'och usullarni rad qiladi. Nimishqa ular yanilla ayollarningki cinsi obyekt bo'lişi, cinsi ko'ngil ichish buyum bo'lishni rad qilib, ayollarningki bir xil g'ururini, qimmatini saqlashni tashabbus qiladi. Ammo bu 3-bosqichga kelgan vaqtda feminizmning az bir qismida bir xil radikal bir o'ringa chiqib, ular bu pornografiya, ya'ni shahvoniylik, fohishlik, yalang'och usullar, shahvoniy naqshlar qatorliqlarni berilish va shuni qilish shundan bir vaqtda ularni ajoyib bir hissiyot orqali ularni davomliq ayol erlarning ko'ziga ko'rsatishga tirishadi. Ham buni ayollarningki o'zini ifodalashninki yo'li deb qaraydi. Masalan, bu vaqtda Right Girl deydigan muzikalar, ba'zi rap muzikalari bor, ba'zi bir eg'ir metal, heavy metal muzikalar bor, qatorliqlar. Bu orqali bir qism feministlar ayollarningki o'zining o'ylig'ini deyishdan numus qilmaslik, deb bo'lgandan keyin pushaymon qilmaslik, apo so'rmaslik degandek shiorlarni o'ttirib qo'ydi. Ular ziyoda satgaplarni, jinsiylashtirilgan sat gaplarni ishiltidi. Masalan, jalab, fohisha, shapaqchama Uyg'ur tilidagi tarjimasi bilan qatorliqlarni ishiltish orqali o'zining men shundaq, men shunday bo'lsam qanday qila olaysan degandek bir xil shaklda deyish orqali o'zining badaniga ega bo'lishni ifodalaydi. Ya'ni o'zining badanining erkinligi va daxl tarzsizligida ular chingtirdi. Bu orqali ular o'zlariga ilgari ishiltilgan va ularni ilgari erlar tarafidan ta'birlab kelgan bu so'zlarni kuchidan qoldirdi. Ya'ni erlarning so'zini ilib, erlarning oldida bu so'zni ziyoda bir xil masxira va bir xil ko'ptir shaklda deyish orqali
bu sözlerinki küçünü acizlidir yoki buni yo'qotadi. Buni bir xil ayol feminizmninki bir xil strategiyasi deyishgan bo'ladi. Shu orqali bu so'zlar ham shu orqali erlarninki o'zlarini ta'birlayolmaydiganligini o'ttirg'a qo'ydi. Bu feminizmninki nəhayətcə kuchli bir psixologiyalik unum yaratishni ko'zlagan bir xil harakat strategiyalarining biri deyish bo'ladi. Andan yana ba'zi ayollar, yani feministlar az sondagiları ziyoda uchuq kiyimlarni kiyish orqali bu kiyimlarni kiygan ayollarning erlar tarafidan masxara qilinishi va ularning turli ta'birlanishiga ochiq oshkor qarshi turdi. Bu orqali erlarning ayollarni aşkıl set gaplarni, ta'birlashlarni va klişelarni qo'llanish orqali ularni kontrol qilish va ularning nimani kiyish, nimani deyishni belgilashdan iborat ilgirki nopozini sundurdu. Ochiq oshkor sundurdu. Endi 4-chi bosqich bu vaqtning mustaqil bir harakat ekanligi haqida nurg'unlagan talash tortishlar va bu talash tortishga men kirmayman. Buningda bu ijtimoiy media feministlarninki qattiq cho'ng bir fikr bayon qilish, kampaniya olib berish munbiriga aylanadi. Ilgirgidek maydonlarga fiziklik nuqtadan chiqib, fiziklik bir qarshilik harakatlarni olib boradigan feministlar bu torlarga chiqish orqali o'zininki bütün yer şarını kaplagan kampaniyalarını olib bordi. Buningda ular ayollarninki xo'rlashlarga, jinsiy tajovuzliklarga, kamsitishlarga uchraganligiga qarshilik bildirdi. Shuning bilan bir vaqtda ularga mushu zulmlarni sağan imtiyozli shaxslarni oshkorlaydi, ularni bir xil setchilik xabarlariga aylantirdi. Bu orqali ayollarninki uchraydigan türlük kemsitişleri ve zulümlerini karşı durdu ve bu arkalık özlerinin kanun cihetinin qoğduluş hukuku erişimini izleydi. Ama bu vakitte uçuk aşkara üçüncü biz basqıçta görgen bezep sözlerini işiltiş, ziyade yalanaş çıkış ve cinsi görünüşlerini, cinsi münazir görünüşlerini çıkarıştık mahıl esabilik azraq ağıqı yanadı. Bu biz feminizmning harakatini ko'rgan 4 bosqich. Bu bosqichlarninkini yig'sak, ayollar oldi bilan jamiyatga huquqlarini talab qildi. Ondan ikkinchi bosqich oilaga huquqlarini talab qildi. Uchinchisi o'zininki shaxsiyatidagi, o'zining badani va o'zininki kimligiga atalgan va shuning munosabatlik nurg'unlagan haq huquqlarini qo'g'daydi. Ondan to'rtinchisida ayollar oxirisi o'zlarininki yeni bir avazıga, yeni bir munberde, yani nimede ijtimoiy media munberlerde erişidi. Bu arkalık biz feminizmninki dikkat itibarınınki, fokus noktasınınki sırttan asta özüge, ahiriste özünün bedenige, özününki ahiriste özününki cinsi, yani cins kimligiga merkezleşivatkanlığını körüp alayımız. Yani her bir qitimda aldınғы bir basqıçtaki huquqlar kapalet egi bolğandan keyin yeni huquqlar talep qılıngan, yeni huquqlar texdimi yeni ama bağansır tarayıvatkan huquqlarninki barlıq kelişini ilgiri sürgen. Şu ahiriste hem de hazır cins ideologiyasida ahirisi bu gerçi feministlar hazır bu cihette cins ideologiyasini devri kelgan nima qilishni bilinmayapti hozir. Buni men keyingi darsda tafsiliy so'zlayman. Ahirida insonning badaniga, hamda masalan Amerikada ko'ryapsizlar, Amerikada va boshqa Yevropadagi boshqa davlatlarda, bo'lapmi Amerikada ko'proq bu, ba'zi shtatlarda ayollarning bolani oldirib o'tish huquqining bor yo'qligi haqida talashlar hozir tugimida. Anandan keyin ayollarningki boshqa huquqlari bu to'liq masalan ayollarning abay biz qisqacha deb o'tib ketgandek ularninki ishqa o'xshash ma'silish, ularninki o'stirilish qatorliq nurg'un jihatdagi talablari hozir to'liq hal bo'lgani yo'q deyishga bo'ladi. Bundaq bo'lishning sababi nurg'un. Men buni hammasini bugun deb o'tmayman. Xo'sh.
Hamda feminizmninki G'arb jamiyatiga kelgan ta'sirlar. Buni men ikki nuqtadan qisqacha qilib so'zlab o'taman. Birinchisi oila kelib kelgan. Ikkinchisi erlarga ilib kelgan ta'sirlar. Ham oilaga desak, shuni ko'rib ketyapmizki, feminizm aile, G'arbning an'anaviy oila qarashlariga qarata intayin kuchlik ta'sirlarni va o'zgarishlarni ilib keldi. Ilgari biz G'arbda sharaqdim shundoq, oila degan vaqtimizda er bilan ayoldan tarkib topgan ikki jinsninki turli diniy va axloqiy, ijtimoiy normalarninki, qoida tuzumlarninki yetaklash ostida bir yerga kelib turib, bir oilani qurib, avlod qoldirib, ko'payishini ko'zlagan bundaq bir holatni bilardik. Hozir birinchisi hozir ikkili jins deydigan hukm asosda G'arbda amaldan qilyotdi. Oilani ham jinslarni o'zaro qura oladigan bir yerga keldi. Ham uning ustiga biz G'arbda bir inglizcha gap bor, partnering deydigan yoki partnership deydigan o'zaro o er ayollik munosabati ilgari diniy bir ahkamdan nayet bir ulug' bir ishlab qaralishdan asosda ikki odamning bir yerga kelib o'zi xohlagan bir shaklda hattoki diniy majburiyatlarni, hatta qonuniy majburiyatlarni o'tamayman bir uyga kirib yashash huquqining borligi va bulardan bo'lgan farzandlarni qonunga qo'g'dish kerakligidek yangi bir yuzlanishga duch kelyapmiz. Demak, oiladan iborat bu bir hukm va bu bir amaliyat, bu bir reallik an'anaviy ko'nliq deb ba'zi yerlarda qaralyapti. Ammo buningga qarshi harakatlar bor. Oilani qo'g'dash, oila qimmatlarini qo'g'dash jihatda nurg'unlagan nimalarmi harakatlar olib berilyapti. Hozir demak bir xil oilani qo'g'dash bilan uni bekor qilib o'tish o'tirishdiki g'oyat zo'r bir to'qinish bor. Endi biz Marksizm nuqtasidan o'ylaylik. Marksizmning adaqqa nishonlarining birisi oilani vayron qilish, davlatni vayron qilish. Chunki kommunizmga menish uchun kommunistlarninki vayron qildiganlari oila bo'ladi. Masalan, Xitoyni alaylik. Xitoydami oila madaniyat inqilobida og'ir darajada vayron qilingan. Bala otini pash qilishga rag'batlantirilgan. Hatto uning o'ltirishini keltirib chiqgan. Hatto ba'zilari o'zining ota-onalarini o'ltirgan. Partiyaga bo'lgan sodiqligini bildirish uchun. Bu yerda bir savol so'raymiz. Nima uchun bu kommunistlar bir oilaga bu qadar o'chmanlik qiladi? Chunki oila kommunistlarning nazarida ularninki propagandasiga qarshi turadigan eng chong qo'rg'onlarning birisi. Chunki ailede ata-ana bolalarını terbiyeledi. Gerçi partiya propagandasını ailelik kirgizsimi, ailedeki atı bilen ananınki o propagandanı bolalarga yoşurin şekilde red kıygızlığı ihtimallıqı bar bolgan boldu. Onun üstüge ailede bolalar hatta ki şu partiyaga ki devletke qarşı qılıp mı terbiyeleneliydi. Şunun üçün anadan keyin aile insanlarga bir xil mustaqillik engini berdi. Özünü özü baqalaydigan, özü ega olaydigan bir xil holat. Bu kommunistlar chidab turolmaydigan bir holat. Chunki kommunistlar butkul fuqarolarninki o'ziga beqinishi, o'ziga talmirishi va o'ziga e'tiqod qilishini talab qiladi. Buni ishga oshirishning maqsadi erler bilen ayollarning munosabatini buzish ve hatta ki ularninki ailedeki nopuzluk o'rnini sundirish orqali ata-onaning o'rniga partiyani ata-ona qilib tiklab berish. Mesela Uyg'ur o'smirlariga, yani qatliamga kirib ketgan, lagerlarga kirib ketgan ata-onalarning bolalariga Xitoylarning qilayotgani Xi Jinpingni dada degizish, partiyani ata-ona degizishdan iborat inson qalbidan chiqqan mana bu xil mantiqi bor. Mantiq emas, bir xil qip-qizil bir propaganda bu. Shuning uchun kommunistlar oilani vayron qilib o'talsa, insonlarni mustaqillikdan ayirib, ularni partiyaga beqindigan qiladi. Partiyaga beqindigan qilib bo'lgandan keyin ularni uzil-kesil
kontrol qilib bo'ldi. Bu qadar bir rezil bir niyat bor oilani vayron qilishda. Men bu oilaningki diniy ahamiyati, axloq ahamiyati to'g'risida to'xtalib o'tmay turay. Faqat kommunistlarningki insonlarni qul qilishdagi eng cho'ng yo'llarining birisi oilani vayron qilish. Uning ustiga erlar bilan ayollar o'tirisidagi munosabatga qaranglar. Xitoydagi munosabatga qaranglar. Madaniyat inqilobida bir Xitoy ayolning orqasidan qarasanglar, erlar ayollikni bilib bo'lmaydi. Erlikni shunday bo'lib ketgan. Bu orqali erlar bilan ayollarning o'tirisidagi rol farqini yo'qotish. Abay ayolning da'vatini ko'rgansizlar, agar feminizmning maqsadi ayollar erlarning rolini olsa, bu vaqtda biz o'zimizni yo'qotgan bo'lamiz deyapti. Amaliyotda Xitoyda ayollar chechini erlarcha kesgan, kiyim-kechakni erlarcha kiygan, gapni erlarcha qilgan, qiliqlari, ayoldagi nazokat, onalik, jamoatdagi bir xillik, mehribon ayollik deydigan bu hukmlarning hammasini kommunistlar vayron qilgan. Buning asosiy maqsadi jinslar o'rtasidagi farqni vayron qilish orqali oilani ikki jinsdan, ayni vaqtda Xitoydagi ikki jinsdan tarkib topadigan va ikki jinsning muhabbat ustiga quriladigan va ikki jinsninki bu orqali avlod qoldiradigan, ham jamiyatga bir yaramliq izbosarlarni tarbiyalab beradigan bu xil qurilmasini, rolini inkor qilish, vayron qilish dedi. O chaqda Kommunist partiya nima deydi? Biz o'zimizning jamiyatiga o'zimiz xohlagan va o'zimiz tarbiyalagan odamlarni chiqaramiz dedi. Ota-onalarningki aralashishiga yo'l qo'ymaydi. G'arbdagi ba'zi bir ahvollarda ota-onalarningki bolalarning tarbiyalanishiga bo'lgan majburiyatlarini bekor qilib o'tish, azaytish yoki tuvaltish urinishlarining hammasi yana bir xilmish kommunistik kun tartibga o'xshab ketadi. Anandan keyin kommunistlar xuddi Uyg'urninki balları qilayotganga o'xshash, balki o'zining boshqa Xitoy balları ham qilayotganga o'xshash, bolalarni qip-qizil kommunistik ideya bo'yicha tarbiyalaydi. Ota-onalardan ayirib etilgan, ularningki kuyinishi, ega bo'lishi va tarbiyalashdan butunlay ayirib etilgan bolalar davlatning mulkiga aylandi. Davlatning propaganda buyumlariga aylandi. Ondan ular davlat uchun jinni berdigan bir turkum kallasi yuyulgan avlodlarga aylandi. Xitoyning qilayotgani mana shu. Ota-onadan ayirib etgandan keyin bu bolalar ko'pincha hollarda tabiiy holda, boshqa tanlash bo'lmagan ahvol ostida partiyaga va hukumatga, davlatga beqinadi. Mana oilani vayron qilishningki mana shunday zo'r talabati bor bu yerda. Men shuni qisqa ko'rsatib. Endi so'zimiz keladi. G'arbda nima ishlar bo'layotadi? Oila, albatta oilada qimmatlarininki G'arbda hozir ig'ir tahlikaga duch kelishda feminizm asosiy rol o'ynamaydi. Bundan boshqa nurg'unlagan o'zgarishlar, ijtimoiy taraqqiyotlar, iqtisodiy o'zgarish qatorliq nurg'unlagan sabablar bor. Ammo feminizmning bunda o'ynagan roli ne sal chaqlashqa bo'lmaydi. Endi masalan, men bir qisqacha bir statistikaga qarab boqaylik. Amerikada hozir shu 2022 statistika asoslangan vaqtida 45% birinchi to'y ajrashishdan oxirlashadi. 45%. Amerika ajrashishninki chiqimi normalda $15,000 bo'lgan. Bu yaxshi gap. Chiqim chiqib olgandan keyin aldirab ajrashmaydigan ish bo'ladi-da. U shunda bo'ladi, ammo yana haqlar ajrashmayapti. Demak, ajrashish nisbati tadrijiy o'rlayapti. Uning ustiga diniy e'tiqodning sustishishi, bular G'arb dunyosidagi xristianchilikning sustishib, sekularizmninki ya laikchilikninki texniki ko'p qabul qilinishi va kuchayishiga ergishib, kishilar ilgari ajrashishni o'z e'tiqod qilayotgan diniga, ya protestant dini bo'lsin, ya katolik dini bo'lsin, ya ortodoks bo'lsin, ya musulmonlar uchun islom bo'lsin, ya yahudlar uchun yahudizm bo'lsin, bularningki tubki prinsipga qarshi deb qarab ayminatdi. Billa o'tishga kirishadi. Ammo hozircha o sekularizm ko'payavergandan keyin u ayminish tugayotdi. Andan keyin 76% Amerikaliklar hozir ajrashishni axloqiy jihatdan qabul qilg'ili bo'ladigan ish deb qarashga boshladi.
diniy jihatdan qabul qildi bo'lgan deyishdan o'tib, hozir axloqiy jihatdan mu qabul qildigan ish deyishga o'tdi. Uning ustiga bir odam bilan yana bir odamninki diniy jihatdagi, hattoki qonun jihatdagi nikoh rasmiyat irsizmi o'tab, xotindak o'tishmi normallik aylandi deyishga bo'ladi. Endi bu yerda men sizlarga bir qisqacha bir misol keltirib o'tay. Bu masala, ya'ni bu nima uchun bu ajrashishninki g'arbda ko'payib ketayotganligi to'g'risidagi bir masalani tushuntirishdi. Bir 50 yillik nikoh tarixi ega bir ayol bor ekan. Bu ayoldan bir kichik bir bola so'raydi ekan. Bu ikkalangning bu qadar uzoq ham baxtlik xotin bo'lib yashashingning siri nimada? Deydi ekan. Biz nimishqa men ayolimdan ajrashib ketdim yaqinda. Biz nimishqa bunday bir uzun bir nimani nikohni sürənməyimiz, yoki shuni barliq keltirolmaymiz, shuni yashayolmaymiz deydi. Desa, qari odam deydi ekan. Biz to'ygan vaqtlarimizda bir velosipedni olsak, uni necha yil minatdik. Agar uning bu yerlari buzilib qolsa, u velosipedni tashlab etmay, biz uningki zapchastlarini almashtirib, uni yana remontlab, yana necha yil haydaydik. Yani aldırıp almashtirib etmeydi. Onun qadrini qilatdik, qimmatini qilatdik. Shuning uchun bu bizning nikohimiz shunday uzun davr surdi deydi ekan. Endi sizlarga kelsak, sizlarda agar bir velosiped bo'lib qolsa, uning kichik bir zapchisi yoki kichik bir yeri buzilsa, butun velosipedni tashib o'tib, boshqa bir velosipedga almashtirasizlar deydi. Bu hikoyada bir hikmat bor. Ya'ni hozir ajrashish ma'lum jihat ilib etgan vaqtida bizningki iste'molchilik jamiyatimizningki ma'lum jihatda mahsuli. Iste'molchilik jamiyatimizda cho'lsa, maddiyatningki kuchayib ketishi bilan biz almashtirish, hamma narsani almashtirish. Ham almashtirib bo'ldiganligidek bir xil ham xiyol yashaymiz. Masalan, mening kompyuterim buzilsa, uning uyabelarini tuzib, uni tuzashdan, remont qilishdan voz kechib, uni yangi almashtiraman. Mening kichik bir nimam yoki bir telefonimdan uyabelar o'qib qolsa, amal bor, almashtirib, u qadar tez. Almashtirg'ili bo'ldiganlik moddalarning, jismlarning almashtirib bo'ldiganligidek bu xil holat insonlarningki almashtirib bo'ldiganligidek bir holatga ko'chdi. Uning ustiga g'arbda ishlab baqqanlar bilasizlar. İş o'rinlarida mandaq bir deyilmaydigan, ya ba'zi deyildigan mandaq bir shuar xarakterlik bir prinsip bor. Ya'ni o'rninga adam bor deyiladi. Yoki hamma odamni almashtirg'ili bo'ladi. Hech kim bu yerga boqiband emas deydigan bir gap. Bu kapitalizmning jamiyatininki-mi? Ya'ni bir xil insoniysiz bir xil holat. Bu insonning qadr qimmati xuddi sen kelsang biz keladi, xohlasang ishla, xohlamsang ishla degandek bir gap. Nikahdan shunday bo'lib o'tadi. Uning ustiga bu torlardagi yo boshqa yerdagi jo'ra tepishtirish aplari yoki munbarlarningki ko'payishiga ergishib, insonlarningki jup izlash mumkinchiligi g'oyat zo'r darajada osonlashib o'tadi. Uning ustiga o'zaro uchrashish, turli shakldagi hissiyoti munosabatlarda bo'lish mumkinchiliklari burunqidan necha hassa osonlashdi, ham bexatarlashdi. Mushlarning hammasi oiladan iborat mana shu muhim bir qo'rg'onninki rullarni bo'shitib ularga taklif shakllantirish boshladi. Hamda xayriyatga bola bo'lgan ahvolda oilada inoqlik bo'lish kerak deb qaraymiz. Chunki bola farzandlar ota-onalarning mehr-muhabbatiga muhtoj. Agar farzandlar bo'lmasaydi, ota-onalar o'zining istigi bo'yicha yashagan, o'zi istigan yo'lda mangan bo'ladi. Ham shunday bo'lsin bo'layotdi. Ammo farzandlarning bo'lishi, ularningki mehr-muhabbat haqqi, ota-onalarning mehr-muhabbatiga bo'lgan haqqi ba'zi ota-onalarni to'xtatib qo'yadi. Ammo ba'zilarini yana o'zi bilgan paytida tez qaror chiqarib, ajrashib qo'lini tizli yuvib, yeni bir jo'r tepib, uningdan qo'lini yuvib, shunda o'tib atgandek ma'qul bir xil tiz almashish. Altidulab
hozir oilaninki ta'mi qolmaydigan, muhabbatning ta'mi qolmaydigan, jo'rlash qatorliqlarning ta'mi qolmaydigan bir xil umumiylik, bir xil mazasizlik bir holatimi ba'zi yerda, ba'zi insonlarning orasida jiddiy avjlashga boshladi. Hamda bolalarninki yetim qilishi jamiyatdagi yomon cho'ng bir masala. Bu ayrim tema, bunga men kirmayman bugun. Qisqacha bir deb qo'ysam, agar biz jinoyatchilarninki statistikaga qaraydigan bo'lsak, oilasi vayron bo'lgan, oilasi zo'ravonlikqa to'lgan odamlarning jinoyat o'tkazish nisbati baxtiyor oilada ota-onasi darqamdi oila cho'ng bo'lgan bolalarniki nechasi cho'ng bo'ladi. Ajrashishda oiladan ayrilib qolmaymiz, balki eng oxirisida bolalarimizdan va ularning kelgusidan ayrilib qolamiz. Ko'p hollarda. Shunga bu g'arblashayotgan bizlarninki jiddiy qaraydigan ham shu oila nuqtasidan ilib etgan vaqtida atrofimiz nimalarning bo'layotganligiga qaraydigan, iqimga moslashib ketmasdan an'anaviy konservativlikning nurg'un jihati bir ulug'ligi bor. Bir yerda bir hikmat bor. Chunki necha ming yillarda bir insonlar oila orqali gullab yashnab kelyapti. Uning o'zi oilada uch burchaklik bir muntazam bir munosabat, dada, ona, bola yoki bolalar. Bu munosabatda ajoyib bir xosiyat bor. Buning ichida bir kam bo'lsa bo'lmaydi. Birsin chataq chiqsa, albatta uni ma'lum jihatdan uni hal qilishga bo'ladi. Ammo ig'i chataq chiqsin bo'lmaydi. Masalan, dada haddidan ziyoda zo'ravon bo'lsa, bu oilaning inoqlikka ubuliga ta'sir etadi. Albatta bunda oilada ajrashib ketish kerak. Uning yo'li boshqa, men uni faqat ajrashsa bo'lmaydi demoqchi emasman. Ammo shundoq bo'lsa, agar kechirayotgan bo'ladigan bo'lsa, almashtirish zarur bo'lmasa, shu o'zimizning jo'rimizla o'tgan yaxshi. Bu o'zimizningki parag'ati, xotirjamligi va bolalarimizningki yaxshi tarbiyalash uchun intayin muhim o'rin turadi. Hamda feminizmningki ikkinchi ta'siri erlarda. O'ylanglar. Erlar ilgari jamiyatningki muhim a'zosi, jumladan oilaning turki. U jamiyatda qaror bergichi, ham jamiyatda aktiv bir faoliyat qilguchi, ham bizningki ustalga non ekiladigan odam deb qaralib keldi. Hamda bu yaqinqi 100 yil mobaynida bu xil munosabat o'zgardi. Erlar markazlikdan ba'zi yerlarda, ba'zi oilalarda va ba'zi nikoh va muhabbat yoki boshqa bir munosabatlarda markazlikdan girvaklikka tushirildi. Bu erlar uchun g'oyat zo'r bir qo'rqinch, jilichilik, ularda bir xil chidamaslik, umidsizlanish, yolg'iz his qilish qatorliq nurg'unlagan agashma psixik masalalarni keltirib chiqardi. Biz feministlarninki gapini o qadar shuarlarni anglab turamiz. Ularninki erlarga qaratib turib, ularga muhtoj emasligini, ularni kamsitgan ba'zi gaplarni anglab turamiz. Albatta, erlarmi ba'zilar buning qarshi o'zining ovozini chiqardi, ammo erlar feminizmchilarga o'xshash bir uyushib, bir erizm deydigan bir tashkilotlar, bir dunyoviy iqlimni hosil qilgan yo'q. Ular hozir ma'lum jihatlarda hujum obyektiga aylanadi. Hatto ularninki masalan erchiligi feminizmlarning ba'zilari uchun bir cho'qim qirqib tashlaydigan yo'q tegishlik bir xil holat deb qaralyapti. Shuning bilan bu yerda bir tangpongsizlik, cho'nqir bir tangpongsizlik bor. Ya'ni ba'zi yerlar qaragan vaqtimizda ba'zi feministlarning ziyoda xuddi erlarning rolini ongsiz ilib, erlardek agressiv bo'layotganligini ko'ryapmiz. Shunga biroqda ba'zi erlarda ojizlashish, o'zini qo'g'damaslik yoki qo'g'dashga intilmaslik yoki qo'g'dayanmaslik xohishlaridan kelib chiqayotgan bir xil royishlik, passivlik, hatto ko'ptirib aytsak, ayollashish xohishligi. Bu erlar bilan ayollar o'rtasidagi an'anaviy rol, funksiya va burch tuyg'ularninki almashib ketishi hodisani keltirib chiqyapti. Bu men yana bir nimada so'zlaydigan bir temaning bir qismi. Demak, erlar o'zininki ilgiriki imtiyozi va huquqlarini yo'qotib qo'ygandan keyin ikkinchi cho'ng bir holat o'z-o'zidan gumonlanadigan
bir xil holatga. Ilgari biz erlar kuchlik, yig'ilmaydi, qattiq deydik. Hozircha degan vaqtda erlardagi o'zini o'ltirilishninki yuqurligi, erlardagi o'zini tashib etish, aroqqa berilish, shahvoniylikqa yoki pornografiyaga berilish hodislarining ko'payishi qatorliqlar ularning ma'lum jihat o'ziga bo'lgan ishonchininki kemayotganligininki yana bir holati deyishga bo'ladi. Andan keyin bu nurg'ulg'an psixologlar tarafidan o'tirib qo'yiladi. Bu erlarninki bir xil o'zini nisbat hozir o'ziga bo'lgan hurmatning yo'qolayotganligidan bir xil azoblanish tuyg'usi bor. Ilgari erlar jamiyatda bo'lsin, ish o'rinlarida bo'lsin va oilada bo'lsin, bolalarni oldi, ayollarni olsin, ma'lum bir hurmatga erishadi. Ham shunday hurmat bir xil ijtimoiy norma sifatida bekitilgan edi. Ular hurmat kerakdi. Hozir bu hurmat abamen deb o'tib ketgandek behurmatlikka, mazaq qilishga, hujum qilishga, kamsitishga bu duchor bo'lyapti ba'zi yerda. Shuning bilan ularningki erlarningki o'ziga bo'lgan ishonchi, bo'lapmi o'ziga bo'lgan hurmati yo'qolyapti. Ilgari biz ayollar bilan erlar bir-birsiga turli jihatda yordam berdi deb qaraydik. O'zra bir-birsiga xuddi mehmondek, bu Uyg'urlarda bir gap bor, xuddi mehmondek o'tadigan ayollar bularda bir-birsi shunda mehmon ko'rsatgan hurmatlab o'tdi deydi-da. Hozir bu xil ahvollar nima qilyapti? Bag'an siri tuvalladi. Uning ustiga bu hurmat deganni odatda biz buyruq orqali ololmaymiz. Gerçi buyruq bilan boshqalarning shaklan hurmatiga erishsakmi, yurgidan chiqqan hurmat bo'lmaydi. Bu erlarni ilgirki hayvis qanmagandan keyin, bu hurmatlarni yo'qotgandan keyin qadr qimmatini, erlik qadr qimmatini yo'qotib tushkunlashish bo'ladiki, o'zini o'ltirish va qatorliq nurg'unlagan masalalar bo'lyapti deb. Endi oxirsida jamiyatdagi nurg'unlagan ulug' va kuchli o'zgarishlar, radikal o'zgarishlar oilaning munosabatga cho'nqur ta'sir ko'rsatdi. G'arb jamiyatidagi hozirgi iqtisodiy jihatdagi turli qiyinchiliklar, pul paxalligi, ish o'rinlarininki muqimsizligi qatorliq nurg'unlagan masalalar ham oiladan iborat bu ilgariki chin deb qaralgan bir ijtimoiy bog'ning bo'shab ketishi, hatto tushilib ketishini keltirib chiqyapti. Buning ichida hamda mening qetib qo'ydiganim, oxir qetib qo'ydiganim shu irqiy qirg'inchilikning Uyg'ur oilalariga bo'lgan ta'siri men bundan 3-4 yil ilgari deb o'tib ketgan bu nuqtada. Buni vayron qildi. Ya'ni erlar bilan ayollar bu asoratlangan vaqtda irqiy qirg'inchilikdan kelib chiqayotgan asoratda nayt jiz bo'ladigan, bir-birini aldirib kechirmaydigan, hurmatlamaydigan bu shunday bir xil tarsa bir nimaga kirib ketib qoladi. Shuning uchun burunqi erlar bilan ayollar bir-biriga yordam berish, bir-biriga sodiq bo'lish, mas'ul bo'lish deydigan bu hukmlar o'ttirda qoladi. Endi eng echinishli men shuni bir necha yerdan anladim. Vatanda hozir Uyg'urlar orasidagi ajrashish eng yuqori pallaga chiqdi deb qaradi. Bu mening yuragimni yig'iltdi, ammo hayron qoldim. Chunki kunda o'limning vahimasi yashayotgan bir kollektiv yuragi bag'an siri qatidi, ularda bir xil shaxsiyatchilik avj oladi, ular o'zini o'ylaydigan bo'ladi, oila ular uchun bir yukdek bilinadi, mehr muhabbatni berishda qiynaladi, ular mehr muhabbatni elishda qiynaladi. Bularning hammasi bir oilalarning mavjud bo'lishiga asosli oldingi shartlarda, bu oldingi shartlar hammasi asosda ko'mirilib tushdi. Shuning bilan oila ularni ancha qiziqtirmaydigan bir masala ekan. Undan keyin chet eldagi bir qism oilalardagi fojialardan shuni ko'ra olamizki, irqiy qirg'inchilikdan kelgan bu asorat va buning vahimalik ta'sirlari nurg'unlagan oilalarimizni barbod qilyapti. Bu jihatda men Uyg'urlarningki oila munosabatlariga jiddiy diqqat qilishini, o'zininki yaqin do'stlardan, jamoatlardan va diniy arboblardan, garchi men bunda diniy arboblarni to'liq bilmayman, ham ko'rib bakmadim ko'pinchisini, bu nuqtaga jiddiy diqqat e'tiborini berishni so'rayman. Shuning bilan bugun bizningki shu feminizm haqidagi darsimiz müşahede oxirlashdi. Kelar qatim biz jins ideologiyasi haqida to'xtalamiz. Hammanglarga rahmat, aman bo'linglar. Allohga emanet.